Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Toza nasldor sog'liq olaman deyapsizlar aka-ular. Videoni oxirigacha ko'rib maksimal bizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib, obuna bo'lmaganlar obunachi tugmachasini bosib tursalaring. Oxirigacha ko'rib turinglar. Mana bunaqa yaxshi sog'liqlar kelgan, xudo xolasa to'xli variantidan qo'chqorlar sirazni qo'shib, bular uzoq yillar bolasini olib ko'paytirib yuraman degan bo'lsalaring, aka-ular oxirigacha ko'rib tursalaring. Akalar bugun hafta kunimizga juma kunlaring xayrli va barakotli bo'lsin deya biz syomkalarimizni Namangan tumani shu arzonchilar, o'pinchoqlar, Tepaqo'rg'ondamiz. Akalar sanamiz 26-sentyabr. Xudo xolasa qo'ylarni ko'rib turibsizlar. Toza nasldor, zoti bor, qoni toza narsalar kelibdi. Xudo xolasa har doim mana yaxshi sog'liqlarni olib kelib obunachilarimizga aytib turgan shu Farhodjon akamning xonadonidamiz. Assalomu alaykum Farhod aka. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamang. Yaxshimi? Qo'ylarni 50 litrlar kelibdi, xudo xolasa. Xudo xolasa ekvartiyami, qo'shqaramiz, yaxshi qo'ylar hammasi. Aha. Rangi bor, badani yaxshi. Qo'shqarni siraz qo'shsa bo'lar ekan bularga. Siraz o'zi qo'shadi tayyor bular. Xudo xolasa ko'rib turibsizlar. Eti ham yaxshi, badallari ham yaxshi, unaqaligi qo'ymas. Hammasi Quyruqlari ochiq, hammasi toza, o'sha stakan tuyoq, toza narsalar, hammasi. Bittasi qo'chqar ekan, ha? Ashuni bagga turgan qo'chqar. O, bunisi, ha, bunisi. Soni nechta berdi, Farhod aka? Soni beyda 7 dona. 7 dona. 6 dona urg'ochi, bitta qo'chqar. Bitta qo'chqar bor. Bitta qo'chqar. Xohlasa hamma badani yaxshi, etlari yaxshi. Akalar maqtasa, maqtovga arziydigan narsalar ketdi. Mana shu o'ta yarichka ekan. Bu ham Tozasi, haqiqat. Hammasi zo'r ekan, mana. Qo'chqari mana mashinasi. Ko'rib turibsizlar, toza nasldor. Zoti bor, qoni toza narsalar. Hammasi yaxshi, xudo xolasa rangi ham, badani ham. Ko'rib turibsizlar akalar. Etlari ham yaxshi qo'ylar. Bo'ladigan narsalar, hammasi et voshi yaxshi. Toza, o'sha quloqlari ham butun, o'sha uzoq yillar bo'ladi, bolalarini olib. Hammasi quloqni, bittasi ozgina yana bor ekan. Yo'q, bittasida bor ekan. Uzoq yillar bolasini olib ko'paytirib yuraman degan narsalari. Tavsiya qilamiz akalar. Haligi narsaga rangi ham yaxshi qo'ylar, zoti bor, xudo xolasa. Zot toza. Zot yaxshi qo'ylar, badallari. Mana ko'rib turibsizlar akalar, dumba boshlarini qaranglar. Xudo xolasa hammamizga mana shunaqa qo'ylardan akalar nasib qilsin, voqesh hammamizni qo'ramizda hech bo'lmadi deganda 10 ta 15 ta hammamizga nasib qilsin. Havas qilganlar like bosib qo'yinglar akalar. Xudo xolasa yarichkalar, tozalar. Farhod aka, bularni yedishisini so'ramasak ham bo'lar ekan o'zi. Xudo xolasa boqqa ko'rishyorlar. Bunaqa bundoq bilan bunaqa narsa olib keldingmi Ustamjon? Ha, o'zi ko'rinib turib, yuzida o'zi bundoq olmagan, badani yaxshi. odamlar o'zi yuzidan bilib oladi qo'ylarni, hammasini mana. Hammasi unaqa Hammasi oq yuz, mana. Hammasi maza qilib boqaman deyapsiz akalar. Xudo xolasa olib, boq, tashab qo'ysalar akalar. Hamma tomonlama yaxshi. Hech aytaman, 50 ta jaydari boqmagan mana shunda 10 tagacha tashab qo'ysangiz, o'sha qo'ylarni effektini beradi, xudo xolasa. Nimaga? O'zimiz ham shunaqa qo'y olib boqamiz. Effekti yaxshi bularni. Xudo xolasa. Ustamjon mana bittasi ektish. Bu bittasi. Qolgan to'qli. Hammasi 6 tasi qo'zi. Shu 9 oylik. Necha oylik? 9 oylik. 9 oylik atrofida qo'zi unaqa 7 oylik, 6 oylik qo'zi emas. Nima gavdalari ham normal edi. Aha. Buni endi birdan chiqdi. Endi o'tdi bu ham. Endi o'tibdi mana. Va mashinamiz ham mana. O'zi uzunligini ham ko'rib turibsizlar akalar. Uzunligi ham hammasi shu yorma dumba boshlari osilib ketmagan va bachkan. Obunachilarimizga ilojini boricha yaxshi qo'y olib chiqishga harakat qilamiz. Mana. Hammasi yarish. Qo'chqor ham o'ta zo'r. Qo'chqor agar olta sog'liq olaman desa ham bo'laveradi. Qo'chqor ham o'ta kelishgan uzun narsa qo'chqor. Hammasini bitta olaman desa qo'chqor ham ketaveradi. Qo'chqor nima deyapti akalar? Tushlarini, stevkalari, hamma korpuslari oldi ketdi bir xil ekan. Mana shu o'ta uzun, yirik narsa bo'lar ekan mana oqtoy. Uzunligini qaranglar. Xudo xolasa ayb nuqsoni yo'q ekan. Ayb nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Ayb nuqsoni yo'q. Yemaydi, ichmaydi narsa artib sotmaymiz ham birovga. Uni aytibdi-ku. Unaqa narsa haligi bitta odam qo'y olsa-yu yemay tursa, kasallar solsa bizga to'g'ri kelmaydi. Nimaga o'zimiz uni qo'yib ko'rishimiz kerak-da. Maqtadik. Olgan odam ham bir narsa qilaman deya oladi-da buni. Qo'y qilaman, ko'paytiraman. Shunaqa. Kasal narsa bersak u to'g'ri kelmaydi. Narxdagi buni maqtadik, obunachilarni kuttirmaylik endi. Bu narxi nima deymiz endi? Bo'ldi. Bular narxini xudo xolasa shu yerda sotamiz.
narxi Ularda endi. Rustamjon bitta ertaga balandroq. Bitta olsa hammasini Aha. 4,5 milliondan g'obiy bo'lib tursangiz besplatno olib beraman. 4,5 million so'mdan Bitta ketaveradi. g'ali qilsa. Bitta ertaga pulisi bor. Bitta ikkitaga pelisi bo'ladi. Doim misol uchun bu yerdan akalar endi katta kichik bo'ladi. Lekin buni bitta olgan odam bitta nima 6 ta sog'liq qil, bitta qo'shib qo'ygan. Misol bitta olaman desam telefon qilishaversinmi? Telefon qilishaversa, yo'q, sotilaveradi. Aha. Ikkita olishadimi, bitta olishadimi? Uni Yo'q, kelishilgan narxda, xudo xolasa. kelishganlar, kelishamiz. Telefon Kelishganmiz u, chiqaryapmiz. Telefon qilgan ishi bitadi, xudo xolasa. Telefon qilganda odam ish bityapti. Bitadi, xudo xolasa. Kelib ko'raman desa, lakasa tashlab Lakasi beraversin. tashlab beraveramiz. Kelib ko'raman desa, lakasi ham tashlab beraveramiz. Lakasi hammasini akalar tashlab Xudo beraversin. xolasa buni bitta olgan odam ali qilmaydi. Maza qilib boqasizlar akalar. Bitta olish tavsiya qiladi. Endi hamma ham alinga qarab. Ha, qurib yet, misol uchun hammada misol uchun hammasini olgan qurib yetmay qolishi mumkin. Yo'q, Misol uchun bitta bitta qo'chqor sog'liq olib, ikkalasini misol ko'paytirib yuraman desa, misol, men bitta qo'chqorangda ber Farhodjon, bitta sog'lig'ingdan ber desa ham olishaveradi, to'g'rimi? Sotilaveradi, rekepar, uni hammasi ham bitta sotaman bermaydi. Shunaqa. Demoqchiman, bitta olsa optimlarga bo'ladi, yengilroq bo'ladi. Yengil tushadi. Ha. To'g'risi akalar, yaxshi narsalar. Misol 4,5 million so'm desa, o'tib berasizlarmi? Telefon qilsin, xayri bor hammasida. Hammasi xayri bor, xudo xolasa akalar. Biz kanalda naqa tortishib, PR ketmaydi akalar. Ozmas misol uchun qo'yib sotishadi, shuning uchun bizda ko'p odamlar tortishmaysan deydi-da. Ko'ryapmiz akalar, mayna qo'yiladi. Bittadan ushab olib dollarda chiqarib turganlar ham bor, lekin ularni misol o'zi baland qo'yganim yo'qda Rustamjon. Uni misol 5 milliondan bering, 49 dan bering unda qolmas. 4,5 million so'mdan dastlabki ichida olib beraman, vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Toshkentgacha. Xudo xolasa telefon qilsa, xayriga o'tib berasiz, xudo xolasa. beramiz. Ko'p emas, o'zi baland qo'yganimiz yo'qda. Hammasi ham xudo xolasa. Telefon qilasizlar akalar, yo'qsa bizga olsa, Kichikroq varianti bor. O'ta chiroyli bo'laramiz. Chiroyli. Bular kichikroq varianti, o'ta sifatli qo'ylar bor. keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz bo'lsa. Ular keyingi partiyamizga mana yarichkalaridan, tozalaridan olaman deb turdingizmi? Nima deyapti akalar? O'ta toza variantlaridan, xudo xolasa qo'yib olaman desangiz, Zo'r bo'la olamiz. yarichkalarni o'nglar mana. Hammasini quloqboshi butun, dumboshlari osilib ketmaydigan, haqiqiy toza nasldor, qoni toza narsalar. Akalar, bitta oq to'yi bor ekan. Nima deyapti akalar? Xudo xolasa. To'y bor. Bo'lsa Toza variantdan ekan. Olib tashlab qo'ygan akalar. Mana yurishtirishlarni qaranglar, birontasi nuqsoni yo'q. Haqiqiy toza variantlaridan. Mana terib olingan Rustamjon bular. hammasi shu. Chiroyli narsalarni chiqarasiz doim. Xudo xolasa, yaxshi narsalarni uzunligini ham qarang. Toza variantlaridan. Mana yarichka o'tib bo'ladigan zoti bor. Qoni toza narsalar. Mana akalar, ko'rib turganingizdek, haqiqiy zoti bor, toza narsalarni. Haqiqiy chars ko'radi. Uchar ekan. Kaptarga o'xshab uchar ekan bular. Mana qo'yib olaman desangiz, olib tashlayman ekan. Bardak yoshliklar necha oylik bular? Bular 6 oyda o'tgan qo'zilar. 6 oyda o'tgan qo'zilar, ozgina ulardan oyiga. Oyiga sal farqi bor ekan-a? Ozgina farq qiladi. Jichik kichikroq, nari 5 tadan bu. Lekin o'ta tozasi. Dishtidan so'ramasa ham bo'laveradi. Oq yuzdan. Oq yuz. Kichikroq oq yuzdan. Ko'chatni yetib oladi bu bir-biriga hali qilib. Ha, bo'ladi. Ozgina sekin tarbiyalab, xudo xolasa qo'yib qo'ysalar Bular akalar. hammasi ochildi, bunaqa yopiq emas. Hammasi ochiq. Quyruqlari ochiq, toza narsalar. Toza narsalar. Quloqlari ham zo'r. Quloqlar hammasiniki butun ekan-a? Hammasiniki butun, uzun quloqdan. Shalpon quloq. Stöklarni qarang buni. Maza qilib boqaman deyapsizlar, olib tashlab qo'yinglar. Buni olib qo'yilgan. Uni bir qar jund ichida emas. Xudo xolasa yaxshi narsalar, terib olingan. Yaxshi. Xudo xolasa doim yaxshi narsa olib kelasiz. Doim sotilib ketyapti palataga, xudo xolasa. Xudo xolasa chiqaryapti, sotilyapti. Xudo xolasa toza narsa, misol uchun doim pul olib kelgan, bundan buyog'i ham pul bo'ladi. Nimaga? Olib tashlab qo'yinglar. Qo'yib yuborishadi, mana qo'lsidan o'zlari qo'yib yuborishadi. Masalan, bittasi kattarog'i misol $700, $800 sotilyapti, misol sog'lig'ida. Bular o'zlari misol qo'yib yuborishadi. Ozgina sabr qilishadi. Lekin shu yerda yaxshi narsa. Effekti yaxshi. Effekti yaxshi. O'zlari birinchi qo'l qo'yib yuborishadi buni. Birinchi qo'l misol uchun bularni bolalarni olib, so'nglar Xudo xolasa bo'lak qo'yib bo'ladi bular. Bular suyagini o'stirib, o'sish davrida bular ozgina berib tursangiz, haqiqiy mana uzunligini qarang. Quloq tashlashlari ham zo'rda buni. Haqiqiy malades deb qo'ydan. Toza narsalar. Hammasi ham xudo xolasa yaxshi. Partiyaga obunachilar kuttirmaylik bularni. Xudo xolasa sinovlari hamma yo'q. Muammosi yo'q. Unaqa bunaqa degan birata unaqasi yo'q. Mana yuz tili hammasi ko'rib turibdi. Yurishtirishda yuzidan bo'lsa bo'ladi o'zi. Yuzlari ham toza, unaqa haligi yo'tal-po'tal unaqa qo'yib yurmayman. Toza narsa. Ichga balandroq keladi o'zimizga ham, lekin yaxshi narsa kelamiz. Rustamjon 4 milliondan qo'ymadim, 4 milliondan emas.
3 million 800 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib beramiz biz bularni. 3 million 800 dan. Hop, voha tomonlarga ham bor. Kelishilgan holda. Kelishilgan. Zol ko'p odam nimaga vohaga yo'q, haliga Unaqa emas. nimaga deyiladi. Nimaga oz qo'yishadi, o'shaning uchun narxi nima qiladi? Ana. O'ta tumshuq. 20 qilamiz ishonjon. Xudo xolasa. Uzunligi ham yaxshi. Lekin plyusi minusi bor bularga ham. O'zini olaman desa narx bilan tilab qoldi mana Plyusi uni. minusi bor bularga. Hammasini bir joyga oling, maza qilib. Fani ham olibdi. Bular ketmas. Telefon qilsalaring bitta ikkita topilaveradi. Xudo xolasa kelishilib, xudo xolasa xayriga o'tib. Hammasi chiroyli qilib o't berasiz, Parat aka. Hammasida xayri bor. Sunnatiga aytibman unaqa hamma chiqargan qo'ylarimizda ham qalisi bor. Xayriga xudo xolasa chiroyli qilib o't berasiz, maka ko'chat toza narsalar. Lekin baland qo'yganim yo'q. O'zim qo'y chiqaraman, o'shanga qarab miravali qilyapman. Qo'ylar o'ta boshqacha villi qo'ylar. Soni o'zi 6 dona ekan bir pechka. Uzunligi ham yaxshi, mana shu qo'ylar. Hammasi yarichka. Yarichka. Toza qo'ylar. Maza qilib boqasizlar, hamma yo'da. Toza narsalar, yuzlar ham, Yuzlar ham toza hammasi. Akalar, videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Bor yana. Oxirida bitta qo'chqor chiqadi. Nihoyatda zo'r, sifati zo'r qo'chqorimiz. Qo'chqorimiz bor ekan akalar, oxir partiyamizga uni ham ko'rib, xudo xolasa tavsiya qilamiz. Akalar, oxirgi partiyamizga mana qo'chqorda haqiqiy nasldor shu zot yo'nalishida qo'y qilib olaman deb turgan bo'lsangiz, mana shuni olib tashlab qo'ying. Haqiqat yildan keyingi xudo xolasa toza variantidan bo'lib, xudo xolasa quloq tashishlarni qarang, nima deyapti akalar? Yuzi ham o'ta toza Rustamjon. Yuzi ham o'ta tiniq variantidan ekan mana. Keyingi yilga buni urug'ga o'zlari zot chiqarib olishadi. Shu zot chiqarib, xudo xolasa buni quloq tashishlari, hamma garbonoslari. Garbonos ham zot chiqadi. Haqiqiy kelishgan, chiroyli narsa ekan. Dumba olisham, eyrudimda mana. Hammasi razrezi, juda tikka mana. Bular razrez haqiqiy toza variantida. Maza qilib bo'ladi. Tomir bo'ladi deydi, toza bo'ladi. Tomirlari bor qiladi mana. Mana qular tomirlari ham bor. Haqiqiy bo'ladigan variant. Idishlarni Ha, behijolat yeb ichishga. necha yil bu qo'zi o'zi? Bu hali yosh qo'y, zoti yaxshi u. Xohlasa Yillar baquvvat, iliklari ham baquvvatda mana. ustiga to'yib, haqiqiy buni olib zot yo'nalishi chiroyli qilib Keyingi yilga zot chiqarib olishadi buni. o'zidan zotini olib haqiqiy Metr dargacha, Abboso, bo'ydan o'lchab qo'ydi. metrlab, xudo xolasa quloq tashishlari, hamma yo'q tuyishlari ham, Oldi ham keyin. oldi korpuslari ham oldi ketib bir xil ekan. Haqiqiy qo'y qoladigan. Bu ham normal, o'zimizda mayda qo'zi emas. Xudo xolasa Mana bo'yi ham normal chiqarsa kerak bu yilda. kelar yerdan balandligi mana xotirjam ko'raverasizlar. Chiqqaniga pul sanaverasizlar kelar. Buni qaragi uzunligi ham yaxshi. Hamma yo'q. Yaxshi, xudo xohlasa uni qaragi emas mana bu. Uzunligi ham 75 ekan, mana 75 oshiq ekan. Xudo xolasa mana. Chiqqaniga Kvadrat ekan-da. kvadrat, xudo xolasa. Badaka necha pul qilib beramiz buni? Buni Rustamjon bizga ham arzon kelmagan, lekin holatiga qarab hammasi. Bir 4,5 million so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha besplat olib beraman. 4,5 million so'mga. Ha. Toshkentgacha Tomonlarga ham bor, kelishilgan holda, xudo xohlasa, lekin yaxshi narsa. Kelajagi bor narsa. Bo'lsa, yaxshi, keyingi yilga qo'y qo'shaveradi. Xudo xolasa olib tashlab. Uni yaxshi. Korpuslari ham bor, kalla oshlari. Kalla o'ta joylashgan kallaklari. Haqiqiy yirik narsa bo'ladi. Nimaga? Bu kalla osh ham katta narsa-da. Qo'zi narsa hali. Qurollar tashlashlar. Yosh qo'zi. Unaqa 5 million, 5,5 million emas. 4,5 million so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib beraveramiz. Besplat vaqt tomonlarga ham. Xayri bor, telefon qilsa o't berasiz. Hammasida xayri boshqargan qo'ylarimiz. Bo'lsa akalar. Xudo xohlasa. Videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hamma like bosib, qo'llab-quvvatlaganlardan Alloh rozi bo'lsin. Mana qo'ylardan hamma xonadonida 100 talab, 200 talab boqish hammamizga nasib qilsin akalar.